Hurmatli Nilufar Hamidova, assalomu alaykum. Bu sizga mani videoyim, chin qalbimdan aytilgan gaplar. Man sizni "Taqdirlar" serialidan taniyman. O'sha serialda sochlaringiz uzun, lozim ishtonlarda, chiroyli kiyimlarda, oilani, qaynona zug'umlari, har qanaqa qiyinchiliklar, yetishmovchilik, kamchiliklardan o'tib, qanchalik baxtli yashash mumkinligini, oila o'gitlarini man sizdan o'rganib katta bo'lgan qizmanda. Hozir ham oilali bo'lib, alhamdulillah, har xil qiyinchiliklardan o'tsam ham, o'sha tarbiyalar, manga bo'lgan sizlarni aktyor aktrisalarimiz bir paytlar o'ynagan yaxshi yaxshi rollaridan ilhomlanib, bizayam shunaqa tarbiya topdik. Lekin hozir qizim yoki jiyanlarim sizni ko'rishni umuman xohlamayman, ayniqsa bunaqa fahshiyona harakatlaringiz bilan ayollarimizni ko'chalarda mefs ko'rslar bilan hidlab, ko'chalarda Amerikadagidek zombilardek o'lib ketishi, shunaqa qotib qolishlari, xohlagan erkagiga xohlagancha hidlatib, burchaklarga olib borib, xohlagan мусор ini ichiga o'ldirib tashlab ketishiga sizlar targ'ib qilmayapsizlarmi? Qani женская солидарность? Qani? Nimaga O'zbekistonni bunaqa fahshga chorlayapsizlar? Yoki sizlarga kimdir pul to'layaptimi, qatlagadir, kimlarnidir, qanaqadir odamlar bosim o'tkazyaptimi, bilmadim endi bu narsalar nimaga bo'lyaptiyu. Lekin man ayollarimiz o'z o'rnida go'zal va latofatli bo'lib, sochlari uzun bo'lib, oilani eng go'zali bo'lib yashashligini, erkaklarimiz o'z o'rnida boshimizda toj bo'lib, yelkamizda suyanch bo'lishlarini xohlayman. Kim man bilan bo'lsa, Nilufar Hamidovaga boykot.